Yarim kecha. Atrof qop-qorong'u. Uzoqdan eshitilayotgan yor ovozi xayolimni chalg'itdi. Ha, yor ovozi edi. Ammo oddiy yor emas edi u. Osmonlarni yig'latgan yor sadolari edi. Yorimni yig'latgan yomg'irlar. Bu kunda yorni aytinglar, dardimga davo ul sanamga chaqmoqlar, sevishim aytinglar. Bugun o'sha bevafo go'zalga to'y. Yomg'irli to'y edi. Yomg'irlarda aytilgan yorli to'y edi. Hay o'lan, jonim o'lan. O'lanchi qiz yor. Yomg'irlarda yig'lagan yolg'onchi qiz yor. Nima u bergan va'dalari yolg'on bo'ldimi? Yo'q, albatta bu taqdir. Allohim bizni yomg'ir ostida tanishtirib, mana yomg'ir ostida bizni ayirdi. Nima bo'lsa ham, nima bo'lgan taqdirda ham, nima ham deya olar edim. Baxtli bo'l. Shamollar bo'ronga aylaning. Tabiat yallangni aytmay tur. Hay o'lan, jonim o'lan, o'lanchi qiz yor. Yomg'irlarda yig'lagan yolg'onchi qiz yor.